Assalomu alaykum, Hazorasp Oftob Press obunachilari. 8 aprel 2025 yil navbatdagi press topshirayotimiz. Размер larni tanishtirib o'tamiz. Размер i 1.60 ga 2.70 bo'ldi. Bir мостик bo'ldi. Ishlarini ham ko'rsatib, ishlari 3,5 santimetr poldan qilib qo'yganmiz, qalin poldan. To'rt taraf ham швеллер, oldi orqa to'rt taraf ham швеллер. Taglari буровой trubadan bo'ldi, qalin буровой trubadan. Resorlarni kuzatib, resorlari bemalol 1,5-2 tonna yuk bossa bo'ladi. Baquvvat resorlar qo'yib berganmiz. 15lik lasettilari, balonlari, фаркоп, elektromontajlarni qilib berdik. Bu yerda molni bosh qismini chiqaradigan ham bor. Bosh qismini chiqaradigan. Bortlari konteyner 2 2lik konteyner tom qismi bo'ldi. Baquvvat listdan. Bu Qoraqalpog'iston Respublikasi Mangut tumanimi? Mangut tumaniga присмак bo'ldimi, biror? Zo'r пресс, narx navosidan ham zo'r. Aytilgan vaqtda bitdi. Shu zak Gap ko'ngildagidek bo'lib Ko'ngilda chiqdimi? Ziyod ham bo'ldi. Qo'lingizda bo'lmasa, rahmat. Qanchaga oldingiz? 11 million. 11 million so'mga фаркоп, elektromontajlarni qilib berdik. Murojaat nomerlarimiz 99 dan 334 44 84. Yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Shu nomerlarga murojaat qilsangiz, har xil turda presslarimiz bor. Mana pol variantlari, alifonli variant. Mana molning bosh qismi chiqib turadigan zakazga qarab ishlayapmiz. Qalin materiallardan 4 ga 4. Kim qanday qilib zakaz bersa, shunday qilib chiqarib beryapmiz. Bu ham mana konteyner list. Krellari ham baquvvat bo'lgan 2 4lik listlardan. Bu ham mol tashish uchun. Buni ham xudo xohlasa ertaga topshiramiz. Ichkarilarda har xil turda press ishlanyapti. Shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib, bunisini qilib beramiz. E'tiborlaringiz katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.